BYD Avtomaster 3 filialini ham ochdik. Choshtepa, Sergelidan. Endi bemalol kelaverasizlar. Yangi yo'l erkin turasizlarmi? Sergelida manzilimizda, Choshtepada. Hozir bu yerda biz yangi ochilayotgani hisobiga aksiyalar bu yerda kelishtirib, chiroyli narxda qilib beramiz. Bu Choshtepadagi joyimizni, manzilni hozir tushuntirib o'tib ketaman. Choshtepa manzilimizni tushuntirib o'tib ketaman. Bu yoqdan kelaverish bo'lsa, Южный vokzal bo'ladi. Bu yoqqa to'g'ri ketaverish Sergeli moshina bozor bo'ladi. Sergeli moshina bozor bu yoq bo'lsa, o'zizani shu Choshtepaga ketaverish, Erkinga ketaverish manzilimiz bo'ladi. Bizani turgan joyimizdan servisimizgacha ровно 1 kilometr. Mana bizani servis, mana shu moykani oldidan kirsanglar ham bo'ladi. Yon tarafidan eshigi ham bor. Yon taraf eshigidan kirsanglar, servis o'ziga ham kirasizlar. Hozir ichkarini ko'rsatib o'tib ketaman. Mana bizani servisimizda eshik tepalariga ham BYD Avtomaster deb yozilib, tepasiga nomerlarimizgacha qo'yib qo'yganmiz. 33lik 153 53 54 ga bemalol Choshtepaga telefon qilib kelaverasizlar. Choshtepadagi servisimizni boshqaradigan akamizni ismlari Do'ron. Bemalol menga aloqaga chiqsanglar, men o'zim ham gaplashib, chiroyli qildirib beraman.